Tursun'ay Ziyavudun yaqında Xitayning qanlıq lagerdan qutulub erkin dunyoga chiqqan yana bir lager şahitlerimizden biri bo'lib 25 sentabr Amerika Tashqi ishlar ministrligining yordamida sog'-salomat Amerikaga yetib borgan. Tursun'ay Ziyavudun 2018 yilning boshlarida lagerga qamalib, 2018 yil 12 oyda lagerdan qo'yib berilgandan keyin Qozog'iston fuqarosi bo'lgan yo'ldoshining yordamida Qozog'istonga chiqib, o'zining lagerdagi 9 oylik tutqunlik hayoti va lagerdagi qo'rqinchli ahvollar haqida guvohlik berishga boshlagan. Bunun bilan u Xitoy va Qozog'iston hukumatlaridan qattiq besimga uchirgan. Qozog'iston hukumati uning vizasini uzartib berishni rad qilib, Xitoyga qaytib ketishini talab qilgan. Tursun'ay Ziyavudun besim ostida amalsiz Qozog'istondan ayrilishga majbur bo'lib, Turkiyaga kelgan. Kishilik huquq tashkilotlarining ta'kidlashicha, Tursun'ay Ziyavudun xalqaro lager shohitlarining biri bo'lib, uning guvohligi Xitoy hukumatining jinoyatini bekitish va sudga tortilishida intayin muhim ekan. Xitoy hukumati necha millionlagan Uyg'ur qatorliq Turkiy millatlarni lagerlarga sulab o'ltirayotgan, haqiqat oldida tab tortmasdan jazo lagerlarini tarbiyalash markazi deb yolg'on so'zlashi. Tarbiyalash markazidagilar o'qish bitirib yangidan ishga o'rlashdi deb bildirilayotgan mushundaq paytda Tursun'ay Ziyavudundek lager shohitlarining yana Xitoyning qora panjilaridan qutulib chiqib, erkin dunyoda o'zining lagerdagi hayotini, qabih kechirmishlarini dunyoga oshkorlashga hozir bo'lishi, Xitoy hukumatining yolg'onchiligini, vahshiyligini dunyoga oshkorlaydigan yana bir tirik paketdir.